안녕하십니까. 재무회계의 노길관 교수입니다. Assalomu alaykum. Moliyaviy hisob fanidan ma'ruzani boshlayman. Men ya'ni Nogilgon professor. 저번 주에 저희가 과제로 냈었던 문제가 지금 적혀 있습니다. Yani bu yerda sizlarga o'tgan ma'ruzamizda berilgan topshiriqlar yozilgan. 우선은 거래의 8요소는 여러분들이 잘 적어서 sacin으로 보낸 것을 확인했습니다. Ya'ni qora palyoso, ya'ni bitimning 8 elementi savoliga ya'ni ko'pchilik javob yozib jo'natibdilar, tekshirdim. 그리고 매입 채무를 구성하는 것 두 가지가 무엇인가에 대한 질문에도 여러분들이 잘 답변하셨습니다. Ya'ni meyip chimi bilan o'sang meyipkim hamda chigib om degan, ya'ni men hozir karsasiga aytyapman, buni sizlar o'zinglar bilasizlar. Bularni hammasini sizlarga topshirilganda jumladan javob keldi deyapti. 자, 그러면은 잠깐 설명하고 넘어갈 것은 당좌예금과 보통예금의 차이점입니다. Hozirroq sizlarga darsimizni boshidan avval sizlarga ya'ni tangja yig'im bilan potom yig'im, ya'ni hisob raqam bilan oddiy hisob raqamining farqini ya'ni tushuntirib o'taman deyapti. 가장 큰 차이 하나만 말씀을 드리겠습니다. Eng katta farqi bittasini farqlaridan birini aytaman deyapti. 그것은 바로 당좌 차월입니다. Buning farqi tangja chaval, ya'ni overdraft deyiladi. 오버드래프트죠. Overdraft. 그럼 그 부분에 대한 자세한 설명은 오늘 우리 수업 주제이기 때문에 자세히 보겠습니다. Ya'ni aynan bu overdraft haqida bugungi mavzuyimiz, ya'ni bo'limlardan biri. Shuning uchun sizlar bilan overdraft haqida batafsil suhbatlashamiz. 당좌 차월이 있으면 당좌 예금이고 당좌 차월이 없으면 당좌 차월 서비스를 받을 수 없으면 보통 예금이다. 이렇게 생각하시면 됩니다. Ya'ni agar tangja chaval bo'ladigan bo'lsa, bu tangja yig'im deyiladi. Ya'ni bu hisob raqam, ya'ni overdraftli hisob raqam bo'lmasa, agar tangja overdraft xizmatdan foydalanmaydigan hisob raqam bo'ladigan bo'lsa, bu oddiy hisob raqam deyiladi. Ya'ni biz o'tganda, ya'ni oddiy hisob raqam bilan hisob raqam oddiy hisob raqam deb aytilib ketgan, lekin tangja yig'imda farqi, tangja yig'imda overdraftdan foydalangan holda ishlatiladigan bo'lsa, oddiy hisob raqam bo'lsa, ya'ni overdraftdan foydalana olmaydi. 특히 오늘은 지금 당좌 차월이란 말도 있고 부도수표란 말도 있지만 이 중에서 오버드라프트 요 단어에 초점을 맞추겠습니다. Ya'ni bugungi darslarimizda overdraft ham to'lanmagan chek haqida gaplashamiz. Endi biroz ko'proq ya'ni overdraft haqida batafsilroq tushuntiraman. 자, 우리 오버드라프트 당좌 차월은 그림으로 한번 나타내 보면, 자, 우리 회사 예금 잔고가 이렇게 0이라고 쳤을 때요. Misol deyapti, overdraftni men sizlarga rasm bilan tushuntiraman deb, bu yerda to'g'ri chiziq hamda o'rtasidan bo'lingan 0 bilan berilyapti. 내가 $10,000를 넣으면 이런 식으로 $10,000가 들어갔다라는 잔고가 되겠죠. Ya'ni bu yerda ya'ni 0dan $10,000 qo'ydingiz, ya'ni hisob raqamga, ya'ni sizning hisob raqamingizda $10,000 bor degani. 자, 그런데 일반적인 통장이면 딱 0원이 되는 순간까지 인출을 할 수가 있습니다. Ya'ni oddiy hisob raqamda, ya'ni potom yig'imda, ya'ni $10,000dan to 0 gacha bo'lgan holatdagina deyapti, siz shu hisob raqamdan foydalana olasiz. Ya'ni 0 gacha bo'lgan, $10,000dan to 0 gacha bo'lgan holatdagina siz hisob raqamidan pul yechib olishingiz mumkin. Bu oddiy hisob raqamda, ya'ni tangja potom yig'imda. 자, 그래서 당좌 차월 계약을 맺으면 0원 밑으로도 돈을 인출할 수 있는 계약이 됩니다. Endi overdraft bilan shartnoma qiladigan bo'lsa, ya'ni overdraft shartnomasini qiladigan bo'lsangiz, ya'ni tangja chaval, ya'ni overdraft, ya'ni shu shartnomani qiladigan bo'lsangiz, siz 0 emas, balki 0dan ham minusga degan, ya'ni qarzga pul ishlatishingiz mumkin. 예를 들어서 마이너스 $1,000까지 돈을 뺄 수 있는 당좌 차월 계약을 맺었다면 지금과 같은 그림이 되겠죠. Ya'ni bu yerda rasmda qizil bilan belgilangan, ya'ni siz agar overdraft shartnomasini qiladigan bo'lsangiz, siz $10,000 emas, balki minusdan to, ya'ni $1,000 qarzga pul yechib olishingiz, ya'ni foydalanishingiz mumkin. 근데 하나 잊지 말아야 될 것이 있습니다. Yana bitta unutilmaydigan narsa bor. 이 bu분은 다 부채입니다. Ya'ni bu narsa albatta qizil bilan belgilangan, bu ya'ni $1,000 bu nima bo'ladi? Pulcha bo'ladi, ya'ni passiv hisoblanadi, qarz hisoblanadi. 결국은 갚아야 되는 부분이에요. Natija xullas buni to'lash kerak.
그럼 이러한 거래들을 어떻게 분개할 것인지도 한번 볼 겁니다. Endi aynan shu holatni, ya'ni bu jarayon saqqonda, ya'ni bu jarayonni deyapti, qanday qilib punga qilamiz, ya'ni ko'chiramiz, jurnalga kiritamiz. 자, 그리고 이 오버드라프트, 이 당좌 차월 이 부분이 바로 이 빨간 부분이라고 보시면 됩니다. Yani overdraft bu yerda ya'ni qizil bilan belgilanganlarni to'g'ridan to'g'ri overdraft deyishingiz mumkin. 그리고 그 이전 순서적으로는 이렇게 계약을 먼저 맺고 나서 당좌 차월이 거래가 생기겠죠. Bu aslida o'z-o'zidan bo'lmaydi. Buni ya'ni ketma-ketlikda qilish kerak. Ya'ni biz birinchi o'rinda kompaniya overdraft shartnomasini tuzib olish kerak, shartnomani qilib olish kerak. Kim bilan? Mijoz bank bilan birga bo'lgan shartnoma. 자, 그럼 관련된 회계 처리 분개 방식을 한번 보겠습니다. Endi shunga oid, ya'ni jurnal kiritishni ko'rib chiqamiz. 자, 지금 수업 자료에 보시면 총 두 가지 방법을 제시하고 있고요. Ya'ni overdraftni hisobga olishning ikkita usuli bor. Bu yerda ko'rib tursa, ya'ni birinchi usul hamda ikkinchi usul deb berilyapti. 자, 우리는 이 부분 두 번째 방법만 볼 겁니다. Ikkinchini ko'rib chiqamiz, ikkinchi usulni ko'rib chiqamiz deyapti. 당좌 차월이라는 그 계정을 직접적으로 써도 되지만 Tangda chavol, ya'ni overdraftni to'g'ridan to'g'ri alohida ya'ni kiritishingiz ham mumkin. 쓰면 되지만 굳이 사용하지 않고 당좌예금 계정으로도 모든 것을 할 수 있습니다. Ya'ni deyapti, aynan bitta o'zini, misol daftarga jurnal kiritishda albatta tangda chavol, ya'ni overdraft deb yozishingiz shart emas. Aslida deyapti, hammasini bitta qilib tangja yegim deb yozsangiz bo'ladi. Ya'ni hisob raqam deyiladi. Ya'ni oddiy umumiy hisob raqam. 예를 들면 나에게 당좌예금 돈이 들어올 때는 분개 어떻게 한다 했었죠? 당좌예금이 들어오면 우리는 분개를 어떻게 하죠? Ya'ni hisob raqamga pul tushganda qanday jurnal kiritamiz deb aytyapti. 차변에 당좌예금을 적습니다. Yani chabyonga, ya'ni qaysi taraf? Debit tarafga nima? Tangja yegim, ya'ni hisob raqam deb yoziladi. 그다음에 돈이 나가면 당좌예금에서 돈이 나가면 우리는 분개를 어떻게 하죠? Agar hisob raqamdan pul chiqadigan bo'lsa qanday yozamiz? 대변에다가 적죠. Tebyonga, ya'ni kredit tarafga yozamiz, o'ng tarafga. 자, 그럼 이제 금액을 예시로 한번 들어보겠습니다. Pul misolni kiritamiz endi. 예를 들어서 당좌예금이 100원이 들어왔었네요. Ya'ni misol tangja hisob raqamiga 100 ming kirim bo'ldi. 그럼 차변에 당좌예금 100 적었고요. Yani chap tarafga tangja hisob raqami 100 deb yozamiz. 지금 나는 당좌예금 잔액이 얼마일까요? Ya'ni bizda hisob raqamimizdagi qoldi qancha? 얼마입니까? 100 100입니다. 100입니다. 오케이. Ya'ni biz hisob raqamimizga qoldig'imiz 100 bo'ladi. 오케이. 그러면은 이제 당좌예금이 100이 있는 상태에서 120이 빠져나갔다고 봅시다. Endi deyapti, bu yerda deyapti, endi qoldig'imiz 100 edi. Endi tangja yegimdan deyapti, ya'ni biz overdraft hisob raqamimizda nima bo'lyapti? 120 chiqim bo'lyapti, chiqib ketyapti. 자, 그럼 지금 현재 당좌예금 잔액이 얼마가 됐나요? Hisob raqamimiz qoldig'i qancha bo'ladi endi? 얼마죠? Minus 20. 마이너스 20입니다. Ya'ni qoldig'imiz minus 20ga qolyapti. 그러면 여기서 이제 당좌 차월이라고 볼 수 있는 금액은 얼마죠? Endi bu yerda tangja chavol, ya'ni overdraft degan summamiz, overdraftdagi summamiz qancha ko'rinyapti, qancha bo'ladi deyapti. 그 금액은 마이너스 20, 요 20이라는 부분입니다. Ya'ni bu yerda 20, ya'ni minus 20 bu to'g'ridan to'g'ri nima bo'ladi? Overdraft bo'ladi. Ya'ni tangja chavol bo'ladi. Ya'ni overdraft deyiladi. 자, 위에 그림을 보시면 우리는 당좌 차월이라는 계정을 쓰지 않고 당좌 예금이라는 계정만으로 이렇게 나타내고 있어요. Ya'ni bu yerda ko'rinish bo'yicha tangja chavol deb overdraft deb yozilmaganda aslida bu yerga tangja yegim, ya'ni hisob raqam degan. Aslida bu tangja yegim bo'lsa nima? Overdraft hisob raqami hisoblanadi aslida. Ya'ni bu hisob raqam tangja overdraft emas, balkim tangja yegim nomi bilan berilyapti. Ya'ni bu mavzu nomi, ya'ni bu buxgalterdagi hisob nomi. 그리고 추가적으로 이제 기말이 됩니다. 기말이 12월 31일인데 기말이 딱 되었어요. Endi ya'ni hisobot davri yakunlab oxirgi kelsan yil keldi. Ya'ni nima bo'ldi? Hisob-kitob kuni keldi. Ya'ni 31-dekabr keldi. 자, 그럼 우리는 결산 때 어떤 작업을 해줘야 될까요? Ya'ni bunda qanday ishni bajaramiz, qanday tartibga solamiz?
자, 분계를 다시 한번 보시면 지금 현재 당좌예금이라는 계정은 대변에 20이 남아있는 상태죠. Yani tangda yig'imda yani overdraft hisob raqamimiz deyapti 20 yozib 120 yozilgan o'ng tarafda to'g'rimi? Aslida bizda qancha kirim bo'lgan 100 kirim bo'lganda ya'ni minusga ishlayapti. minus 20 yozilyapti. 처음에는 차변에 당좌예금이 100이 있었지만 대변에 120이 생겨버림으로써 이게 상계가 되었고 결국은 대변에 20이 남았다. 이렇게 표현하는 겁니다. Yani deyapti 100 kirib keldi, o'ng tarafga endi debitga yozildi, undan keyin chiqim bo'lyapti, 120 chiqib ketyapti. Ya'ni hisob raqamidan 120 ketyapti. Bizda nima bo'lyapti? 20 qolyapti. Bu aslida minusdan edi. 그리고 내 잔고에는 지금 현재 마이너스가 된 거죠. Endi biz omborimiz, ya'ni qoldig'imiz bilan minusdan chiqyapti. 마이너스 20 됐습니다. Minus 20 bo'lyapti. 자, 이거를 기말이 되면 정리를 해야 된다고요. Endi buni hisob davr oxirida nima qilamiz? Buni tartibga solishimiz kerak. Ya'ni minus 20 ni. 요 마이너스 20얘를 정리할 겁니다. Endi minus 20 ni tartibga solamiz. Ya'ni hisobga olamiz. Qanday hisobga olinadi? 자, 먼저 분계를 한번 보여줄 겁니다. Ko'chirib o'tishni. Kitobga jurnalga kiritishni yozamiz deyapti. 아까 대변에 당좌예금이 20이 있었죠? Ya'ni boya nima bizda kredit tarafda 20 qolgan edi. 여기 있었는데 그 20을 없애겠습니다. Endi buni yo'q qilamiz. Ya'ni o'rga tenglashtiramiz minus 20 ni. 차변에 당좌예금 20을 줬고요. Tangja yigimga ya'ni o'ng tarafga chap tarafga debit tarafimizga nima qilamiz? Tangja yigim hisob raqam deb 20 ni yozamiz deyapti. 이렇게 하면 어떻게 됐어요? 지금 당좌예금이 아예 0이 돼 버리겠죠? Shunday qiladigan bo'lsa nima? Umuman 0 ga teng bo'ladimi deyapti. 그림으로 다시 나타내겠습니다. Rasm bilan ifodalaydi deyapti. 이 부분이 0이고요. 이 부분이 마이너스 20이거든요. 근데 이거를 이 분계를 함으로써 이렇게 0이 된다는 거예요. 지금 증가를 시키는 분계를 했잖아. 자산의 증가 차변이니까. Ya'ni biz ko'tarib minus 20 ni yuqoriga ko'tarib qo'yib 0 ga tenglashtirib olyapmiz deyapti. Ya'ni jasadni chinga qilyapmiz. Nima oshiryapmiz. 오케이. 그러면 이제 대변에는 뭐라 적을까요? Endi tebiyonga nima deb yozamiz? Ya'ni o'ng tarafga kreditga nima deb yoziladi deyapti. 아까 당좌 차월은 부채와 같다 했죠? Boyagi overdraftimiz nima deb aytdik? Bu passiv bilan teng deb aytdik. 그렇기 때문에 계정 과목 단기 차입금이라는 계정을 적을 거예요. 단기 차입금 여기서 어디 있죠? Tangi chayibkim. Ya'ni bu chap tarafga yangi tang. Shu. Igoyeyo. Qisqa muddatli qarzlar. 요 계정으로 우리가 바꾸는 작업을 하는 거예요. Ya'ni shu hisob raqamiga hisob mavzusiga aylantirib, 이게 한글로 하면 단기 차입금이거든요. Koreysda bu tangi chayibkim, ya'ni 부채. qisqa muddatli qarzlar deyiladi. Bu passiv hisoblanadi. 그걸 이제 대변에 적는 거죠. 단기 o'ng tarafga, ya'ni kreditga yoziladi. 20이라고. 그럼 결국은 당좌 차월이었던 마이너스 20은 단기 차입금이라는 부채로 바뀌었습니다. Ya'ni yuqoridagi minus 20 yani tangda chaval, ya'ni overdraft minus 20 bor edi. Bizda qarz bor edi 20 minus 20. Uni biz 0 balans qildikda 0 ga tenglashtirib olishimiz uchun, ya'ni tangda 20 qilib turib, kredit taraf, ya'ni o'ng tarafga tangi chayibkim, ya'ni bu nima degani? Qisqa muddatli qarzlar bilan belgilab 20 ga qildik hamda 0 ga tenglashtirib oldik. 지금 말씀드리는 부분은 어려운 내용이에요. Yani hozirgi sizlarga tushuntirib o'tgan narsam bu juda ham murakkabroq. 그래서 이해가 안 되시는 분들은 다시 한번 반복해 보세요. Agar tushunmaganlar bo'lsa, oramizda boshqatdan eshitib ko'ring ma'ruzani deyapti. 자, 그럼 이 것과 관련된 예제 문제를 또 보겠습니다. Endi yana xuddi shu narsalarga shulardan foydalangan holda ular kerakli bo'lgan narsalar qatnashgan misolni bitta ko'rib chiqamiz deyapti. 우리는 방법 2번만 연습하면 돼요. Endi ikkinchi misolda ko'rsak bo'ladi. 당좌 차월이라는 계정을 따로 안 쓰는 부분이죠. Ya'ni tangda chaval, ya'ni overdraft yozmasdan shunchaki uni yozmasdan berilyapti. Bu yerda ya'ni jurnalga kiritish bo'lyapti. 자, 보세요. 첫 번째 당좌 차월 C라는 말이 있죠. Bu yerda tangda chaval shi bo'lyapti. Ya'ni overdraft vaqti deyapti-da. 이거는 아까도 말씀드렸지만 잔고가 0보다 0이 있을 때 그거 통장에 없는 돈을 이제 돈을 빼주는 거죠. Ya'ni deyapti, bu yerda tangda chavalda, ya'ni tizikcha chizilyapti hamda 0 ga teng bo'lyapti. Ya'ni bu degani hisob raqamida qoldiq yo'q deyapti. Ya'ni hisob raqamimizda pul yo'q deyapti.
그럼 여기 당자 예금에서 아무것도 없다고 말이죠. 이 정이죠. 잔액이. 지금 잔고보다 돈이 더 빠진 거죠. 그래서 이런 식으로 빠져나가는 거죠. Yani bu yerda minus, yani qancha $1000 minus bo'lyapti. Ya'ni hisob raqamingizdan minusga pul olinyapti. Minus ishlayapti. qarzga kirilyapti. Yani qarz bo'lyapti. 그리고 뭐 지금 요 예시대로 그대로 갈게요. 요 예시가 마이너스 $1000인 상태인데 다시 이제 입금시라는 말 보이시죠? 돈이 통장에 들어왔다는 뜻입니다. Keyingisi bu yerda ikkinchi ibqimshi, ya'ni kirim vaqtida deyapti. Ibqim degani kirim degani. 이걸 예시로 $500가 들어왔다라고 할게요. Yani bu yerda yani nima bo'ldi? $500 kirib keldi deyapti. 자, 그러면은 마이너스 1000인 상태에서 $500가 더 추가가 되었습니다. Yani endi bu yerga yana $500 nima bo'lyapti? Qo'shimcha qo'shilyapti. $500. 그래도 마이너스 $500가 되는 거 아시겠나요, 잔고가? Yani hisobotimizda nima bo'lyapti? Yani minus $500ga nima? Minus bo'ladi deyapti. 지금 현재 입금까지 한 이후에 당좌 차월 잔액이 얼마인가요? Yani 입금한 후에 지금 입금하고 나서는 당좌 차월이 어떻게 변했나요? Yani hisob raqamimizga pul kirim bo'lgandan keyin deyapti. Yani qoldig'imiz qancha qoldi deyapti. 그 금액은 보시다시피 마이너스 500입니다. Yani bu ko'rib turganlardek minus $500 tashkil qilyapti. 이 부분이 지금 현재 당좌 차월의 잔액이 된 거죠. Yani bu overdraft qoldig'i minus $500 tashkil qilyapti degani. 자, 그래서 그림으로 또 나타내 보면 여기가 0이면 지금 현재는 마이너스 500에 있는 상태라고 말할 수 있겠죠. Ya'ni hozirgi holatda ko'radigan bo'lsak, bizning hisob raqamimizdagi qarzimiz, ya'ni minus $500 tashkil qilyapti. Bu aynan overdraft degani. 자, 결산시면은 12월 31일이거든요. Kelsanchi yana hisob kitob kuni qaysi kun edi? Hisobot davri oxiri, ya'ni 31-dekabr, ya'ni 12-oy 31-dekabr kuni hisoblanadi. 여러분 12월 31일 기말이 되면 항상 모든 장부들을 정리를 해줘야 됩니다. Ya'ni hisobot davri oxiri kuni, deb oxirgi paytda, ya'ni 31-dekabr kunga qadar, ya'ni oxirgi kun 31-dekabr hisoblanadi. Bu kun aynan siz barcha hisobotlarni tartibga solib, hisobga olib yopishingiz kerak deyapti. 자, 그럼 이 당좌 차월과 관련해서는 어떻게 정리하는 게 좋을까요? Endi bu overdraft hisob raqamini qanday qilib tartibga solib hisobga olamiz deyapti. 요거를 0으로 우선 만들어 주고요. Endi buni birinchi o'rinda nolga tenglashtirib olamiz deyapti. Ya'ni $500da. 그래서 이제 차변에 당좌예금이라는 금액이 이렇게 생기는 겁니다. 이게 차변이고요. Ya'ni chap tarafda, endi debit tarafimizda 500 paydo bo'ladi deyapti. 그리고 대변에는 단기 차입금이라고 적습니다. Tebiyonda bo'lsa, ya'ni 10 tarafda kreditdan oladi. Tangi chayibkim, ya'ni qisqa muddatli qarzlar bo'lyapti. 부채의 증가입니다. Ya'ni passivimiz o'syapti. 이렇게 되고 금액은 500이죠. Ya'ni qancha bo'lyapti? Passiv o'ssa $500 tashkil qilyapti. 이런 식으로 이제 분개를 한다라고 보시면 돼요. Ya'ni shu holatda jurnalga kiritamiz deb ko'rishlar ham mumkin. 자, 그리고 우리는 그 다음에 이어서 어떤 부분을 할 거냐면 지금 중간중간에 내용들이 있지만 좀 중요한 내용들 위주로 할 겁니다. Ya'ni hozir ichkari bularni mavzular orasida, ya'ni slaydlar orasida, ya'ni oralaridan darslarni o'tamizda, ya'ni asosiy qismini sizlarga tushuntirib, batafsil tushuntirib o'taman deyapti. 현금 가부족이라는 이슈가 중요하기 때문에 이 이슈만 하고 이제 당좌 자산, 그 현금 및 현금 자산을 마무리 지을 겁니다. Ya'ni 현금 가부족. naqd pul yetishmovchiligini paydo bo'lishi haqida ozroq nima gaplashamiz, keyingi darsga, ya'ni bo'lib o'tamiz deyapti. 이 부분도 매우 중요한 부분이기 때문에 여러분들 별표 치놓고 외워주셔야 돼요. Ya'ni sizlarga bir tuyulsa qo'yib qo'ydim, lekin bu asosiy qism bo'lganligi uchun sizlar bilishinglar shart bo'lgan narsa bu. Ya'ni naqd pul mablag'lari yetishmasligi. 자, 우선 현금 가부족의 정의부터 이야기하겠습니다. Ya'ni buni sozlash orqali sizlarga tushuntirib, ya'ni bu naqd pul yetishmovchiligini sozlash orqali. 자, 현금이라는 계정은 이제 잘 아시죠? Ya'ni naqd pul degan hisob mavzusini bilasizlar. Ya'ni bu nima bo'ladi? Aktivlarda turadi.
자, 먼저 장부에 적혀 있는 현금 금액과 그 다음에 이게 실제인가? 실제라는 말은 어디 있어요? 실제 내가 가지고 있는 이게 실제? 네. 네, 실제 내가 가지고 있는 금액이 다른 경우가 있다는 거죠. Ya'ni bu yerda deyapti, jurnaldagi jurnaldagi qoldiq bilan deyapti. Haqiqiy sizdagi bor qoldig'ini nima mos kelmasligi nima deyapti? Farqi. 밑에 이제 표도 나오겠지만 예를 들어 보면 내가 장부에는 100이라고 적혀 있었는데 우리 실제로 가지고 있는 돈을 세어 보니까 80이더라는 거예요. Ya'ni pastda jadvalda keltirilgan, lekin hozir tepada hozir yozyapman deyapti. Ya'ni jurnaldagi haqiqiy nima jurnaldagi pulimizda nima 100 bo'ladi, 100 von bo'ladigan bo'lsa, endi men uni sanab ko'rganimda hisobotimdagi bilan, ya'ni boshqacharoq bo'lib turib, bu yerda haqiqiy qoldiq, ya'ni qo'limdagi pul 80 vonni tashkil qilyapti. 그런데 지금 당장 아무리 찾아봐도 왜 이 금액이 다른지를 원인을 알 수 없는 경우죠. Ya'ni judayam nima qidirib ko'rganim bilan deyapti. Bu ya'ni ya'ni 20 vonga farq qilyapti. Bu farqini juda qidirsa ham topolmadim deyapti. 키워드 두 가지로 다시 말씀드리자면 장부 금액과 실제 금액이 일단 달라야 된다. Aslida deyapti, jurnaldagi bilan haqiqiy nima qoldiq deyapti. Ya'ni summalari boshqacha bo'lishi mumkin. 장부상 현금과 실제 현금이 다르다는 뜻이에요, 이거. Ya'ni bu narsa deyapti, jurnaldagi naqd pul qoldig'i bilan haqiqiy qoldiqning farqi bor. 두 번째 조건은 원인을 알 수 없어야 돼요. 왜 이게 다른지를 알 수가 없어야 돼요. Ya'ni 원인을 알 수 없어야 된다. sabablarini bilish qiyin deyapti. 그러니까 이 두 가지 조건이 성립이 되어야지만 우리는 현금 가부족이라는 계정을 쓸 수 있습니다. 다시 한번. 장부와 실제가 다르다는 첫 번째 조건과 그리고 이게 왜 다른지에 대한 원인을 알 수 없다는 두 번째 조건이 한꺼번에 있어야지만 우리는 현금 가부족이라는 계정을 쓸 수 있다. Ya'ni deb agar deyapti, jurnaldagi bilan haqiqatda pul yetishi mumkin, ya'ni sanaganingizda kam bo'ladigan bo'lsa deyapti. Bu holatda deyapti, sabablarim topilmaganda, agar sabab topilmasa, ya'ni nima uchun yetishi mumkinligi sababi topilmasa deyapti, shunda deyapti, 현금 부족, ya'ni naqd pul yetishi mumkinligini hisob mavzusini yozamiz deyapti. 자, 그리고 아셔야 될 거는 현금 가부족은 차변 계정이냐 대변 계정이냐를 많이 질문하시는데요. Hozir ya'ni bu pul naqd yetishi mumkinligi chap tarafga joylashadi, o'ng tarafga joylashadi. Bu ko'proq savol bo'lishi mumkin. 이거는 차변 계정도 아니고 대변 계정도 아니고 어디든지 생길 수 있는 계정입니다. Bu deyapti, o'ng tarafda ham emas, chap tarafda ham emas. Ya'ni bu xohlagan joyda paydo bo'lishi mumkin. Xohlasa chap debitda, xohlasa kreditda paydo bo'lishi mumkin. 그리고 차변이냐 대변이냐보다 더 중요한 게 요거는 임시 계정입니다. 임시 계정. Ya'ni bu deyapti, chap tarafda, o'ng tarafda asosiy bu emas, asosiysi deyapti bu, ya'ni imshi kejang degani, ya'ni bu vaqtinchalik hisob degani. 임시 계정의 뜻은 임시로 잠깐만 사용하는 계정이란 뜻이다. Ya'ni vaqtinchalik foydalanadigan hisob mavzusi deyiladi. Ya'ni vaqtinchalik bu hisobdan foydalanamiz. 그렇기 때문에 결론적으로 12월 31일이 되는 순간 이 계정들은 장부에서 다 지워버려야 됩니다. Ya'ni deyapti, 12월 31일날 지워버린다고요? 다 없애버려야 돼요. 없애버려야 된다고요? 임시 계정이니까. Ya'ni deyapti, kelsan yil keldi, ya'ni hisobot davrati yakunlab, ya'ni 31-dekabr kuni keldi, ya'ni hisob kitob kuni deyapti, aynan bu vaqtinchalik hisoblarni hammasini o'rniga tenglashtirib olamiz, ya'ni hammasini yo'q qilishimiz kerak deyapti. 자, 임시 계정이 지금 현금 가부족이라고 했었는데, ya'ni bu vaqtinchalik hisobda deyapti, naqd pul yetishi mumkinligi deb aytsa deyapti. 자, 이제 과제를 제가 알려드릴 테니까 잘 들으세요. Eshituvlar deyapti, men sizlarga topshiriqni beraman deyapti. 회계에서 대표적인 임시 계정들을 좀 정리해드리겠습니다. Ya'ni buxgalteriya hisobidagi vaqtinchalik hisoblarni men sizlarga deyapti, tushuntirib o'taman deyapti. 먼저 방금 봤었던 현금 가부족. Boyaga yaqindagina sizlarga tushuntirgan, ya'ni 현금과 부족, ya'ni naqd pul yetishi mumkinligi. 그리고 가지급금. 이거는 미리 돈을 준 건데 나중에는 없애버려야 되는 거예요. 임시로 돈을 잠깐 줬다 이런 뜻이거든요.
bu ham yani vaqtinchalik pul berish deyapti. 그리고 가수금이라는 게 있어요. 돈이 나한테 들어왔는데 왜 들어왔는지를 모르겠을 때 잠깐 쓰는 가수금이란 계정. Yani deyapti sizga ozroq vaqtinchalik pul kirib kelganda buni ishlatganida, ya'ni buni vaqtinchalik pul ishlatishda deyapti, kasogum deyiladi. 그리고 인출금이라는 계정이 있습니다. 인출금. 인출금은 우리 회사 사장님께서 돈을 잠깐 빼간 거예요. 근데 사장님은 회사 돈을 마음대로 빼가면 안 돼요. Endi inchilgim degani bu ham vaqtinchalik pul naqd pulni chiqarib olish deyapti. Endi korxona rahbari deyapti, vaqtinchalik pulni hisob raqamdan yechib oladida, vaqtinchalik ishlatishni olib turadi deyapti. O'zi aslida deyapti bu mumkin emas, ya'ni vaqtinchalik pulni olib ishlatish mumkin emas, kompaniya pulini. 자, 이 네 가지를 여러분들 노트에다가 적어주세요. 한글로. 현금 가부족, 가지급금, 가수금, 인출금. Ya'ni buni deyapti, daftarlarga yozib olinglar, ya'ni hingim qapujo, 가지급금. 가지급, 금, 갱스, 가수금, 인출금. 맞습니다. 그리고 이것들은 아까 제가 현금 가부족이 차변 계정이랬나요? 대변 계정이랬나요? 현금 가부족은 차변 계정입니까? 대변 계정입니까? 라고 물어봤죠. Yani naqd pul yetish mumkinligi chap tarafmi, debitmi yoki o'ng tarafmi, kreditmi, qaysi taraf deb aytdik. 얘는 두 군데 다 나올 수 있겠어요. Yani 차변, bu 대변. bu o'ng tarafda ham, ya'ni debit tarafda ham, kredit tarafda ham keladi deb aytdik. 그리고 가지급금은 차변 계정입니다. 증가할 때는 차변에 적고 감소할 때는 대변에 적으면 돼요. Yani bu 가지급금. 뭐라고 하셨을까? 가지급금은 차변 계정이다. 증가할 때는 차변에 적고. 아니 원래 이거 무슨 돈을 미리 줘놓은 거. oldindan to'lash degani, ya'ni unutib qoldiribman. 임시로 줘놨다. Ya'ni vaqtinchalik pul berildi, ya'ni bu chap yonda turadi, ya'ni chap tarafda turadi. 그리고 가수금은 대변 계정입니다. 증가하면 대변, 감소하면 차변. ya'ni kasugim, ya'ni bu nima turadi? Tebiyonda turadi. Ya'ni bu kredit tarafda turadi. Agar o'sish chinga bo'ladigan bo'lsa, tebiyonga yoziladi. Kamso bo'ladigan bo'lsa, chapyonga yoziladi, o'ng tarafga yoziladi. Bu qajigib bo'lsa, agar bu ham chinga bo'ladigan bo'lsa, chapyonga yoziladi, chasanga yoziladi. 가수금은 부채. ya'ni kasugim agar qajigim agar kamayadigan bo'lsa, kamso bo'ladigan bo'lsa, tebiyonga yoziladi. ya'ni kasugim bu 부채, qarz hisoblanadi. 그리고 인출금은 대변 계정인데 얘는 자본 계정이에요. 자본. 인출금 bu ya'ni tebiyonga o'zgaradi. Bu kapital hisoblanadi, ya'ni o'ng tarafga kreditga yoziladi. 네, 그렇기 때문에 증가는 대변, 감소는 차변이겠죠. ya'ni agar o'sish kerak bo'lgan bo'lsa, tebiyonga kreditga, kamayish kerak bo'lsa, chap tarafga, ya'ni debitga yoziladi. 사실은 제가 이렇게 설명을 드려도 직접 분개를 해보지 않으면 아마 감이 안 오실 거예요. ya'ni hozir sizlarga bu ma'ruza orqali tushuntiryapman, lekin ozroq qiyin bo'lishi mumkin. Buni o'zingizlar nima deydi, to'g'ridan to'g'ri agar buni yechadigan bo'lsalar, menimcha esinglarda qolishi ehtimoli ko'proq. 자, 그러므로 지금 과제, 방금 말씀드렸던 과제 기억하세요? 벌써 설명드린 다 까먹은 건 아니겠죠? ya'ni boya tushuntirdim, misolni topshiring deyapti, buni yechinglar deyapti. 임시 계정 4개 적어주세요. ya'ni hisob, vaqtinchalik hisob 4tasini yozing deyapti, buni eslab qoling deyapti. 자, 그러면 우리가 실제 사례를 가지고 한번 분개 연습을 해봅시다. Endi biz haqiqatda hozir ya'ni jurnal kiritishni bir tekshirib ko'rib chiqamiz. 수업 시간에는 표의 이쪽 부분만 해볼 겁니다. Ya'ni darsda bu yerda ya'ni belgilangan, ya'ni to'rtburchakka olinganini ko'rib chiqadi. Ya'ni naqd pul yetish mumkinligi bo'lganda haqiqiy qoldiq 80 won, jurnaldagi qoldiq 110 ga qaraganda oz bo'lgandi degan, ya'ni misol keltirib, buni haqiqatda biz misol bilan ko'rib chiqamiz. 자, 오른쪽 부분은 여러분들이 알아서 그냥 연습하세요. Yani o'ng tarafdagisini o'zingizlar yechib chiqinglar, endi misol uchun. 자, 문제 먼저 읽어보겠습니다. 실제 잔액이 장부 잔액보다 작은 경우라고 하네요. Ya'ni deyapti, naqd pul yetish mumkinligi, ya'ni jurnaldagi bilan haqiqatda qaraganda qoldiqning nimasi? jurnaldagi qoldiq bilan haqiqiy qoldiq, ya'ni har xil bo'lganda. 자, 생각해보세요. 지금 장부에 금액이 제대로 적혀 있단 말인가요? Ya'ni bu deyapti, o'ylab ko'raylik. Bu jurnalga kiritilgan qoldiq deyapti.
yaxshi tartibga solinganmi? 내가 가지고 있는 돈은 80이지만 정부에는 100이라고 더 크게 적혀 있네요. Yana deyapti, haqiqiy qoldiq 80 won tashkil qilyapti. Ya'ni siz qo'lingizga haqiqiy naqd pul qoldiq 80 won bo'ladigan bo'lsa, jurnalda bo'ladigan bo'lsa, jurnalda 100 wonni tashkil qilyapti. 그렇기 때문에 나는 장부에 현금 잔액 금액을 얼마를 줄여야 될까요? Ya'ni agar siz haqiqiy qoldiq 80 bo'lib, jurnaldagi qoldiq 100 bo'ladigan bo'lsa, siz jurnaldagi qoldiqni qanchaga yana qisqartirishingiz kerak. 20이죠. Ya'ni 20 ga qisqartirish kerak. 자, 그래서 현금 20을 줄이는 분계를 먼저 대변에다가 적으시면 됩니다. Ya'ni buni 20 ga qisqartirishni usuli Tebyonga, ya'ni kredit tarafga ya naqd pul 20 qilib yozishingiz mumkin. 자, 그러면 현금 잔액이 얼마가 됐어요? Shunda naqd pulimiz qoldiq qanchaga teng bo'ladi? Qancha bo'ladi? 얼마가 됐나요? 80. 80이 됐죠. Ya'ni naqd pul qoldig'imiz 80 ga shunda to'g'ri keladi. 자, 그럼 차변에는 어떤 계정을 쓸까요? Endi chap tarafga, ya'ni debit tarafga nima deb yozamiz endi? 현금 가부족이라는 계정을 쓰는 겁니다. Ya'ni naqd pul yetishmovchiligi deb turib 20 wonni yozamiz. 자, 그럼 여기까지 했을 때 현금 가부족이라는 계정은 차변에 얼마가 남아있다라고 또 볼 수 있을까요? Ya'ni bu yerda deyapti, naqd yetishmovchiligi chap tarafda kelyapti deyapti, qancha ko'rinyapti deyapti. 방금 우리가 차변에 현금 가부족을 적었으니까 차변에 20이 남아있다라는 표현도 가능하겠죠. Ya'ni bu deyapti, ya'ni chap tarafda debitda yana 20 raqam borligini bildiryapti. Ya'ni naqd pul yetishmovchiligi 20. 자, 그리고 이 분기가 끝나면 이제 두 가지 경우가 있을 거예요. Ya'ni bu xullas jurnalga kiritilganda yana ikkita nimasi. 첫 번째는 이제 이 이유, 왜 현금 잔액과 장부에 있는 잔액과 실제 잔액이 달랐는가에 대한 원인이 밝혀졌을 경우가 있을 것이고, Endi bu yerda sababi bor deyapti. Nima uchun deyapti? Sababi nima uchun jurnaldagi bilan haqiqiy qoldig'imizni nima uchun farqini ko'rib chiqamiz deyapti. 그리고 원인이 밝혀지지 끝까지 결산 때까지 원인이 밝혀지지 않은 경우가 있을 겁니다. Misol uchun deyapti, buni sababi, ya'ni hisob-kitob kunigacha sababi ma'lum bo'lmasligi ham mumkin deyapti. 그래서 두 가지 케이스로 각각 따로따로 보셔야 돼요. Ya'ni ikkita holatdagina deyapti, ikki xil holatda ko'rib chiqamiz deyapti. Alohida. 자, 먼저 원인이 밝혀진 경우를 보겠습니다. Ya'ni misol uchun deyapti, naqd pul yetishmovchiligi sababi aniqlanganda, ya'ni birinchisi aniqlanganda, ikkinchisi aniqlanmaganda, ma'lum bo'lmasa deyapti. Ya'ni nima uchun aniqlanishi, ya'ni haqiqiy qoldiq bilan jurnaldagi qoldiqlar nima uchun farqini agar aniq sabab aniqlanganda qanday bo'ladi? 자, 원인이 밝혀졌을 때는 분계 첫 번째, 지금 하는 것부터 보세요. Ya'ni birinchi, ya'ni qoldiq aniqlanganda birinchi qanday bo'ladi ko'ramiz. 차변에 있던 현금 가부족을 대변으로 먼저 보냅니다. Birinchi deyapti, agar aniq bo'lganda deyapti, birinchi deyapti, 현금 가부족, ya'ni naqd pul yetishmovchiligi hisobini 20 ni, ya'ni Tebyonga o'tib qo'yamiz, ya'ni kredit tarafga o'tamiz. 아까 1번에서는 차변에 있던 게 똑같은 금액이 지금 이번에서 대변으로 갔으니까 이게 사라졌다. 이런 표현 이해되시죠? Ya'ni bu deyapti, birinchi naqd pul yetishmovchiligi paydo bo'lganda degani, ya'ni Chabyondagi debit tarafdagi naqd pul yetishmovchiligi hisobi 20. To'g'ridan to'g'ri nimaga o'tib qo'ygan? Tebyonga o'tib qo'ydik, kredit tarafga o'tib qo'ydik. Bu ya'ni hali yashayapti degan ma'noda. 그리고 차변에는 이유 원인들을 적는 겁니다. 이렇게. Endi Chabyonga deyapti, debit tarafga bular sabablarini yozamiz deb, bu sabablarini. 이 예시로는 이자 비용, 수수료 비용, 여비교통비라는 계정들 때문에 그 금액이 차이가 났었다라고 하는 겁니다. Bu yerda endi misol uchun deyapti, hisoblarda misol uchun berilyapti. Ya'ni ijab, ya'ni nima degani ijab bilan foiz xarajatlari deyapti. Ya'ni birorta kredit olinganda unga to'langan foiz xarajatlar, undan keyin susuryo, ya'ni komissionlik puli, ya'ni xarajat bu ham. Ya'ni hisob raqamdan pul yechilganda yoki olinganda qilinadigan xarajatlar. Keyingisi yebiko'tumbi, bu nima xarajatlari, ya'ni safar xarajatlari deyiladi. Safar xarajatlari, ya'ni bu yerda bo'lib, ya'ni 18.2 bo'lib bu yerda, ya'ni topilgani aniqlandi, ya'ni sababi naqd pul yetishmovchiligi, ya'ni 20 tashkil qilyapti.
자, 그리고 두 번째 케이스는 12월 31일이 될 때까지 원인을 밝히지 못했다라고 했었죠. Keyingi bölümde yani 3-nji bek ýazdyk yana 12-nji 31-nji gün yani 31 dekabr keldi. Yani bu hesap kitap güne kadar diýip, şu günge kadar diýip hisobat agry kadar topulmagan bolsa, malum bolmasa diýipdi. Bu 자, holatda qanday bolady? 이것도 처음에는 현금과 부족을 대변에 적어서 먼저 없애주시면 돼요. Yani bu ham ikkinchi misolga o'xshatib, buni ham yani naqd pul yetishmovchiligi 20 hisobi 20 ni yani TBNga buni ham bir xil kreditga olib o'tamiz. 그리고 차변에는 잡손실이라는 계정을 쓰시면 됩니다. Keyingisi esa turli xil yo'qotish, zarar deb turib, turli xil zarar deb turib, debit tarafga 20 ni yozib qo'yamiz. 잡손실이라는 계정은 이것도 저것도 아닌 여러 가지 손실들을 모아놨다 이런 뜻이죠. Bu yerda deyapti, uni ham buni ham ya'ni yo'qotilgan zarar deb turib, har xil ya'ni u holatda ham topilgan zarar deb turib, hammasini jamlamasa ya'ni jamlamasini jamlab bu yerga ya'ni chapsonshil deb yozib qo'yar ekanmiz. Agar bu kunigacha topilmasa, agar bu hisobot davri ya'ni 31 dekabr kunigacha ma'lum bo'lmasa deyapti. Shu holatda yo'qotish uchun ya'ni bu yetishmovchilikni hengumqa pujokda ya'ni naqd yetishmovchiligini ya'ni nolga tenglashtirib olishimiz uchun xuddi shu holatdan foydalanamiz. Ya'ni bu hisobdan 계정 과목단 foydalanamiz. chap 손실dan foydalanamiz. 자, 현금과 부족에 대한 예제 문제만 해보고 다음 단원 챕터로 넘어갈 겁니다. Ya'ni naqd yetishmovchiligi, naqd yetishmasligi misoliga deyapti, hisob misoliga ko'rib chiqamiz yana bir misolni. 자, 예제 문제입니다. 먼저 7월 25일 날짜부터 보겠습니다. Birinchi 7-25 kun, ya'ni 20-iyul. 자, 먼저 두륜이라는 회사의 현금 잔액은 보면 30만 원이다 이라고 적혀 있습니다. Yani bu yerda Duryon kompaniyasi naqd pul qoldigi deyapti, qancha? 300 ming wonni tashkil qiladi deyapti. 요거는 장부 금액을 뜻합니다. Yani bu nima bo'ladi? Changbu, ya'ni jurnaldagi qoldiq, bu kitobimizdagi, ya'ni jurnaldagi qoldiq. 자, 그런데 실제 내가 가지고 있는 돈은 27만입니다. Bu yerda yozilsa, ammo kassa summasi bo'yicha tekshiruv natijasida, ya'ni haqiqatda bu naqd pullarimiz, ya'ni kassadagi hisob naqd pul sanasak, nima qancha bo'lyapti? 270 wonni tashkil qilyapti. 지금 장부의 금액이 어떻게 잘 적혀 있는 거예요. 그래서 Yani deyapti, bu yerda jurnalga to'g'ri kiritilganmi deyapti. Ya'ni naqd pulimiz jurnalga to'g'ri yozilganmi? Ya'ni siz balkim naqd pullarni hisobga olganingizda, ya'ni jurnalga kiritganingizda balkim to'g'ri yozgandirsiz, balkim adashmovchilik oqibatida balkim ko'proq yozib qo'ygan bo'lishi ehtimoli ham bor. 그래서 납불이 지금 장부에 얼마만큼 더 크게 기록이 되어 있었습니까? Ya'ni jurnalga qancha ko'proq bo'lib yozilgan deyapti. Ya'ni jurnalga qoldiq, naqd pul qoldiq qancha ko'proq yozilgan deb. 3만 원만큼 더 많이 기록이 돼 있었잖아요. Ya'ni haqiqatda qo'lingizdagi, ya'ni kompaniyaning haqiqatda qoldig'i, naqd pul qoldig'iga qaraganda 30 ming wonga farq qilyapti, to'g'rimi? Jurnaldagi naqd pulimiz qoldig'i haqiqatda sanalganda seyfdagi, misol uchun seyfdagi naqd pulimizga 30 ming wonga farq qilyapti. 그럼 실제 금액처럼 장부를 맞추기 위해서 분개를 해보겠습니다. Endi haqiqatda qoldig'imizga moslab olish uchun deyapti, biz jurnalga kiritib ko'ramiz. Endi buni chonli qilib ko'ramiz. 먼저 현금을 3만 원만큼 줄여주는 분개를 하겠습니다. Endi birinchi 30 ming wonlik biz ya'ni nima qisqartirish summasini 30 ming wonni qisqartirish nimasini jurnalga kiritamiz. 현금은 자산이기 때문에 줄인다라는 말을 대변에 적기로 우리는 약속을 했었습니다. Sizlar bilasizlar, haligi Koreya palyosoda, ya'ni bitta 8 elementida bor, ya'ni aktivlarni agar biz kamso qiladigan bo'lsak, o'z o'rnidan boshqa joyga ko'chib o'tadi. Ya'ni aktivlar debit turadigan bo'lsa, kreditga ko'chib o'tganda nima bo'ladi? Bu qisqarish degani, ya'ni aktivlarning qisqarishi. Endi bu yerda ham hengum, ya'ni naqd pulimiz aktiv hisoblanadi. Endi uni qisqartirish uchun kredit tarafga TBNga o'tib qo'ydik. Ya'ni 30 ming won hengum 30 ming qilib, ya'ni biz 30 mingga qisqartiryapmiz, to'g'rimi? Kreditga o'tdik 30 ming wonda.
그리고 지금 왜 현금이 이렇게 기록이 잘못되어 있는지에 대한 이유가 안 적혀 있죠. Yani nima uchun bu yerda nima jurnalda nima uchun ko'p yozilganligi haqida misol sabab yozilmagan deyapti. Biz sababini bilmaymiz. 그렇기 때문에 우리는 차변에 현금과 부족이라는 계정을 임시로 쓰는 겁니다. Ya'ni biz endi debit tarafga, ya'ni chapyonga, chap tarafga hingim va pujok, ya'ni pul naqd pul yetishmovchiligi deb turib nima qildik? 30.000 vonni, chunki biz sababini topolmadik. 30.000 qayerdaligini yoki qanday yozilganligini sabab topolmaganligimiz uchun naqd pul yetishmovchiligi deb turib 30.000 vonni chap tarafga debitga yozdik. 여러분이 기억하셔야 될 거는 지금 현금 가부족은 차변에 3만 원만큼이 남아 있네요. Ya'ni deyapti, sizlarni eslab qoladigan narsa deyapti, ya'ni hingim va pujok, ya'ni pul naqd pul yetishmovchiligi 30.000 vonni chap tarafda kelyapti. Shuni eslab qoling deyapti. 자, 7월 30일입니다. Keyingisi 7-30 ya'ni 30-iyul kuni. 아까 7월 25일 날 현금 가부족의 원인을 찾았습니다. Ya'ni 20-kunda holatdagi nimani naqd pul yetishmovchiligini, ya'ni 30-kuni topdik deyapti. 문제를 읽어보시면 왜 어떤 부분이 문제가 있었는가 보십시오. Bu yerda misol o'qib ko'rsatgan deyapti. Mana chig'ib bo'lgan. 음흠. Yuqoridagi kelishmovchilik sabablarini o'rganish natijasida deb naqd pul yetishmovchiligining 20.000 vonni xodimning transport xarajatlari hisoblanadi. Ma'lum bo'lishicha to'lovning miqdori kiritishni bekor qilgan. 그렇습니다. 아까 전에 원인이 밝혀지면 어떻게 분개한다고 했는지 기억나시나요? Boya biz sizlar bilan ikkita misol keltirdik. Ya'ni 2-3 misolda, ya'ni agar mabodo sabab topilsa deyapti. Naqd pul yetishmovchilik sababi topilsa qanday jurnalga kiritiladi? 자, 현금 가부족을 먼저 없앤다고 했습니다. Ya'ni naqd pul yetishmovchiligini buni ya'ni bu ilshi kejon qamoq bo'lganligi uchun, ya'ni bu vaqtinchalik hisob bo'lgani uchun biz buni nol, ya'ni yo'q qilib olamiz, ya'ni nolga teng qilib olamiz deyapti. 자, 그런데 금액을 잘 보세요. Bu yerda ya'ni nimaga e'tibor qiling deyapti? Summaga e'tibor qiling deyapti. 2만 원만 없앴습니다. Ya'ni 20.000 vonni yo'q qilyapmiz deyapti. Nolga tenglashtirib olyapmiz. 그리고 차변에는 그 이유를 교통비라고 했죠. Ya'ni biz chap tarafdagi, debit tarafdagi biz nima qildik? Transport xarajatlari deb topib oldik, ya'ni 20.000 vonni topdik. 여비교통비라는 비용 계정입니다. Ya'ni bu transport xarajatlari, ya'ni 20.000 vonnga nima qilib tenglashtirib olyapmiz. Ya'ni 20.000 vonni biz topganligimiz uchun 20.000 von transport xodimning transport xarajatlari uchun biz nima qildik? Xarajatlar qaysi tarafda paydo bo'ladi? Xarajatlar albatta chabyonda paydo bo'ladi. Shuning uchun chabyonga yozdik. Tebiyonga esa biz tepadagi pul naqd yetishmovchiligi 20.000 ni yana pastga olib tushib qo'ydik. 그리고 잘 보셔야 될 게 금액이 어떻게 바뀌는지도 체크하셔야 돼요. Lekin sizlar shu narsaga e'tibor qilinglarki, summalarning o'zgarishiga ham, ya'ni yuqoridagi summa bilan biz hozir ko'chirib o'tgandagi summalar o'zgarishiga ham e'tibor qiling. 자, 그럼 현금 가부족이 얼마가 됐죠? Yana bu yerda naqd pul yetishmovchiligi qanchaga teng bo'ldi deb, qancha bo'ldi deyapti? 7월 25일에 차변에 3만 원이었던 것이 7월 30일에 대변에 2만 원이 됐으니까 결국은 차변에 만 원이 남아 있다라고 하면 되겠죠. Ya'ni 25-kuni, ya'ni hisobotda noto'g'ri bo'lgan, ya'ni naqd pul yetishmovchiligi 30.000 von edi, ya'ni yetishmagan pul endi 30-kuni bu topildi, ya'ni 20.000 von topildi-da. Nima bo'ldi? Endi yana naqd pul yetishmovchiligi 10.000 von chabyonda, ya'ni debit tarafda yana qoldi bizda. Chunki 30.000 yetishmagan 30.000 vondan 20.000 von topildi-da, ya'ni 10.000 von topilmay qoldi. 자, 그럼 이제 기말 12월 31일이 됩니다. Endi ya'ni hisobot davri oxiri, ya'ni 31-dekabr kuni keldi deyapti. 문제를 보면 나머지 만 원의 원인은 결산 때까지 밝혀지지 않았다라고 되겠죠. Ya'ni bu yerda ya'ni 31-dekabr holatiga deyapti, 10.000 von sababi hisob kitob kunigacha aniqlanmaydi, bo'lmaydi deyapti. Ya'ni topilmadi degani. 자, 아까 전에 원인이 밝혀지지 않으면 어떻게 분개한다고 했는지를 떠올려보세요. Biz boya agar sabab topilmasa qanday qilib, ya'ni biz buni jurnalga kiritamiz deb aytgan, tushuntirgandik, bu bir eshitib ko'ring deyapti. 자, 현금 가부족을 대변에다가 만 원 적겠습니다. Ya'ni hengumqa pujok, ya'ni naqd pul yetishmovchiligi 10.000 von nima kredit tarafga yozdik. 네, 만 원 적고. 자,
자, 그리고 차변에다가는 아까 어떤 계정 쓰기로 약속했었죠? Ya'ni biz nima deb chap tarafga, debit tarafga qaysi hisobdan foydalandik? Qaysi ya'ni vaqtinchalik hisobimiz bor edi, ya'ni chap sonshilda foydalandik. 자손실 되겠습니다. Ya'ni har xil turli xil zararlar degani. 여러분 만약에 분개하다가 대변에 금액이 비어있을 때는 잡이익이라고 적으면 돼요. Agar mabodo deyapti, ko'chirib o'tganingizda o'tda 잡이익. chabi 지금은 차변이 비었으니까 잡손실이라고 적었지만 만약에 대변의 금액을 적어야 되는 상황이 온다면 잡이익이라고 적어야 돼요. biz hozir ya'ni chap tarafda yozilayotgan uchun, debitga yozilayotgan uchun bu nima deyapti? Chap sonshil deyapti. Ya'ni turli xil zararlar deyapti. Agar mabodo shu summa deyapti, o'ng tarafda yozilishi kerak bo'lsa deyapti, kredit tarafga yoziladigan bo'lsa deyapti, chap iyiq deyapti. Ya'ni turli xil foydalar deb yozishimiz mumkin ham ekan. 네, 여러분 방금까지 우리는 현금 가부족에 대한 이야기를 했습니다. Ya'ni sizlar bilan hozirgacha naqd pul yetishmovchiligi hisobi haqida gaplashdik. 한글로 현금 과부족이란 말의 뜻을 잠깐 알려드릴게요. Yani bu yerda ya'ni koreys tilidagi 현금 과부족, ya'ni naqd pul yetishmovchiligini ozroq sizlarga tushuntirib o'taman deyapti. 이 말은 두 가지의 단어가 합성된 단어입니다. Ya'ni ikkita bu narsa deyapti, ikkita so'zni birlashmasidan tashkil topgan deyapti. 현금 과다라는 말이 있고요. 현금 부족이라는 말이 있어요. 현금 과다라는 말은 현금이 많다, 많이 기록되어 있다 이런 식으로 적으면 되고, 현금 부족이란 말은 현금이 적다 이런 식으로. Ya'ni 현금과 부족 degan narsa, ya'ni 현금 과다 degan so'z naqd pulni ko'p degani. 실제가 장부보다 클 때 현금 과다라고 하고. Haqiqiysi ya'ni nima? Hisobotda, ya'ni jurnaldan pul ko'p degani. Ya'ni jurnalda oz yozilgan bo'ladi hisobotlarda. Aslida bizning naqd pulimiz kassamizda ko'p deganini bildiradi. Bu 현금 과다 bo'ladi. Endi 현금 부족 degan narsa haqiqatda naqd pulimiz, ya'ni kassamiz oz, hisobotimizda esa, ya'ni jurnallarimizda bu summa ko'p degani. Ya'ni qoldiqlarimiz jurnaldagi qoldiq bilan kassadagi qoldig'imiz, ya'ni balans bermaydi bu yerda. Ya'ni 현금 부족 degani, ya'ni haqiqatda kassamiz oz bo'ladi, jurnaldagidan, ya'ni jurnalda ko'p bo'ladi. Yuqorida esa 현금 과다 bo'lsa, ya'ni bu jurnaldan haqiqiy kassamizdagi naqd pul ko'p degan ma'noni anglatadi. 그래서 이 단어 조합을 잘 보시면 현금, 과, 부족 합친 말입니다. Ya'ni bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsangiz, yuqoridagi 현금 과 bilan pastdagi 현금 부족, ya'ni birlashtirilib 현금 과 부족 deb shu so'zni tashkil qilib, ya'ni bu naqd pul nima yetishmovchiligi deb aytilyapti. 자, 여기까지가 우리 오늘 하는 주된 내용이고요. Ya'ni aynan bu yergacha deyapti, hozirgi tushuntirishimga qadar deyapti, bugungi mavzuimiz, ya'ni yakunlanishi deyapti, bugungi darsimizning yakunlanishi. 다음 주에 하는 내용을 잠깐만 알려드리겠습니다. 채권 채무에 대한 이야기를 해볼 거예요. Keyingisi esa chekkon bilan chemu. Bu degan so'z, ya'ni chekkon, ya'ni bular shunaqa aytganda bu so'zlar, ya'ni huquq hamda qarz deyiladi yoki boshqa ma'noda bu obligatsiya, qimmatbaho qog'ozlar hamda bu yerda huquqni bildiradi, ya'ni. 채권은 받을 권리란 뜻이고요. Ya'ni bu oluvchi, ya'ni olish huquqini beruvchi huquq, ya'ni olinadigan huquq deyiladi. Chemu bo'lsa to'lanadigan majburiyat deyiladi. 자, 이것도 한글에 대한 해설만 좀 하고 마치겠습니다. Ya'ni buni ham koreys tilidagi so'zlar bilan ozroq tushuntirish bilan yakunlaymiz deyapti. 여기 보이는 채자. Bu yer turgan ko'rinadigan che, ikkita che harfi turibdi, checha. 채는 이제 한자입니다. Bu hancha hisoblanadi, ya'ni hanmun Xitoy alifbosi. 빌려주다 혹은 갚다 이런 뜻이 있어요. Ya'ni berib turish hamda to'lash degan ma'noni anglatadi, deyapti. 그다음에 이제 권자는 권리라는 뜻입니다. 권리. Bu yerda qon degan so'z turibdi, ya'ni chekkondagi qon. Qon degan so'z qonli, ya'ni qonli degan narsa bu huquqni bildiradi. Huquq. 무는 의무입니다.
Bu yerdagi keyingisi chemu degan mu, ya'ni eymu, ya'ni bu majburiyat hisoblanadi. 다시 돌아서 생각해 보면 채권은 받을 수 있는 권리이다. Yani chekkon bu yerda chekkon ya'ni siz oladigan huquqingiz, ya'ni siz ya'ni bu degan narsa ya'ni pul olish degani, ya'ni siz oladigan huquqlar, sizga qaytib keladigan huquqlar. 그렇기 때문에 나중에 결국 돈이 들어오기 때문에 우리는 자산이다 합니다. Yani misol uchun siz pul oladigan bo'lsangiz, siz pul olish huquqini ega degan narsani bildiradigan bo'lsa, misol uchun bu yana bola pul nima bo'ladi? Aktiv hisoblanadi, ya'ni 자산 hisoblanadi. 자, 채무는 돈을 갚아야 하는 의무다. Chemu bo'lsa, to'lanish kerak bo'lgan majburiyat, ya'ni bu qarz deyiladi. 그렇기 때문에 돈을 갚는다라는 것은 부채이죠. Ya'ni bu pulni to'lash, ya'ni pulni qaytarish degan narsa bu o'z-o'zidan nima bo'ladi? Pucheni tashkil qiladi, ya'ni passivni tashkil qiladi. 자, 그래서 다음 주에는 우리가 채권 채무에 대한 내용을 공부하겠습니다. Keyingi darsimizda sizlar bilan hurmatli talabalar chekkon hamda chemu, ya'ni olinish kerak bo'lgan majburiyatlar, to'lanish kerak bo'lgan majburiyatlar haqida gaplashib o'tamiz. 자, 이제 과제에 대한 안내를 하고 마칠 거예요. Endi topshiriq haqida sizga ozroq tushuntirish bilan darsimni yakunlayman. 자, 아까 과제가 하나 있었죠? Yani sizlarga boya topshiriq, bitta topshiriq berdim deyapti. 과제는 기본적으로 무들에다가 올리시면 되고요. Ya'ni sizlar odatdagidek modulga joylashtirishlaringiz kerak, ya'ni topshiriqni. 하지만 여러분들 아시겠지만 무들이 항상 오류가 뜹니다. Ya'ni sizlar modulga joylashtirlaring kerak, lekin modulda deyapti, xatolik yuzaga kelyapti deyapti. 그렇기 때문에 지금부터 하는 과제들은요, 노트에다가 잘 적어 두십시오. 그리고 학기 기말고사 그러니까 전주 마지막 수업 때 그것들을 다 모아서 받겠습니다. Ya'ni deyapti, 중간고사 기말고사. 기말고사. Ya'ni hozir modulda ayrim sabablarga ko'ra modul ishlamasligi uchun deyapti, agar modulga joylashtira olsangiz modulga joylashtiring, bo'lmasam deyapti o'zingiz ya'ni yon daftaringizga yozib deyapti. Ya'ni oxirgi haftada sizlar bilan oxirgi imtihonimizda, ya'ni yakunida nima deyapti, ko'rib olaman, ya'ni tekshirib olaman deyapti. Agar modulga joylashtirish iloji bo'lsa joylashtiring, bo'lmasam o'zingiz bilan saqlab turing deyapti. Ya'ni biz ya'ni temyon so'rab o'tganimizda, ya'ni an'anaviy dars o'tganimizda sizlar hammasini barchasini ko'rsatib tekshirishingiz mumkin. 그리고 매주 나가는 과제가 여러분들의 중간고사, 기말고사 문제이기 때문에 항상 잘 보관하고 계셔야 됩니다. Ya'ni oradagi sizlarga, ya'ni haftada berilayotgan topshiriqlardan oraliq hamda yakuniy nazoratda imtihonlarda, ya'ni oraliq hamda yakuniy nazoratda imtihonda tushib qolish ehtimol borligi uchun albatta bularni yaxshi yeching hamda eslab qoling. 이번 주 수업은 여기까지 하겠습니다. Bugungi darsimizni shu yerda tamomlaymiz. 대단히 고생 많았습니다. Yaxshi eshitdingizlar, rahmat. rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling.